Madaniyat va san'at sohasining jamiyat hayotidagi o'rni va ta'sirini yanada oshirish, madaniyat sohasida faoliyat olib boruvchi xodimlarni rag'batlantirish maqsadida davlatimiz rahbari tomonidan 15 aprel Madaniyat va san'at xodimlari kuni deb e'lon qilingandi. Ushbu sana munosabati bilan Termiz shahar hokimi tomonidan ajoyib bayram dasturi tashkil etildi. To'liq tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. O'zbekiston Respublikasida mustaqillik yillarida jamiyatni yangilash sohasida olib borilayotgan islohotlar bilan bir qatorda madaniyatni ham yuksaltirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xalqimizning ma'naviy qadriyatlariga hurmat bilan munosabatda bo'lish, ularni asrab-avaylash va rivojlantirish, urf-odatlarimiz, tarixiy ilmiy madaniy merosimizni tiklash muhim masalalardan biriga aylanib ulgurdi deyish mumkin. Madaniyat xodimlari kuniga bag'ishlanib o'tkazilayotgan tadbirda Termiz shahar hokimi so'zga chiqib, bir guruh fidokorona xizmat ko'rsatayotgan madaniyat xodimlarini munosib taqdirladi. Otamadiyeva, Dilrabo Imomyaliyeva, Termiz shahar madaniyat bo'limi to'g'ri tashabbuslari bilan madaniyat xodimlarini yuqori saviyada taqdirlash maqsadida 15 aprel madaniyat xodimlari kuni etib e'lon qilindi. Termiz shahar hokimining tashabbusi bilan barcha madaniyat xodimlari uchun tantanalar saroyida bizlarning ozgina bo'lsa ham mehnatimiz yuqori saviyada olib borish maqsadida mana bugun ajoyib bayram tashkillashtirilgan. Buning uchun Termiz shahar hokimligiga hamda Surxondaryo viloyat hokimligiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Barcha madaniyat xodimlarga bayram muborak bo'lsin deymiz. Yurtboshi e'zoz etgan kamtar ahli donishlar, yurtni yurtga tanitgan ijod ahli demishlar. Shuningdek barcha ustozlarimizni, shu madaniyat sohasida ishlaydigan barcha ustozlarimizni bu bayram bilan muborakbod etaman. Doimo iqtidorli yoshlarni kashf qilib, ularga tarbiya, ta'lim va tarbiya berishda hech qachon charchamasin deb qolaman. Shuningdek iqtidorli yoshlarimizga ham bayram muborak bo'lsin deb qolaman. Unutilmas lahzalarga boy tarzda o'tayotgan tadbir yakuni o'yin kulguga aylandi. Biz esa o'z ijodiy jamoamiz nomidan barcha madaniyat xodimlarini kasb bayrami bilan muborakbod etamiz. Satolajoylov Otabek Ashurov, Zaminola Axborot tahlili dastur uchun Termiz shahridan.